Endi quyidagi funksiyalarning juft yoki tog'ligini aniqlaymiz. Buning uchun biz quyidagi ma'lumotlardan foydalanamiz. Birinchisi, y teng arksinus x funksiya, tog' funksiya. Tog' funksiya. Va birdaniga aniqlanish sohasini ham keltiraylik. Buni aniqlanish sohasi minus 1 dan 1 gacha. Arkosinus x funksiya aniqlanish sohasi minus 1 dan 1 gacha. Bu juft ham emas, tog' ham emas. Chunki arkosinus minus x pi minus arkosinus x ga teng. Bu arkosinus x ga ham teng emas. Minus arkosinus x ga ham teng emas. Mana bunga teng. Bu funksiya juft ham emas, tog' ham emas. Arksinus uchun biz bilamiz. Arksinus minus x minus arksinus x ga teng. Xo'p, keyingisi arktangens. Aniqlanish sohasi minus 800 dan plus 800 gacha. Bu tog funksiya chunki arktangens minus x minus arktangens x ga teng. Va oxirgisi arktangens x. Bu funksiya juft ham emas, tog ham emas. Chunki bu funksiya uchun quyidagi tenglik bajariladi. Arktangens minus x pi minus arktangens x ga. Bu demak arktangens x ga ham teng emas, minus arktangens x ga ham teng emas. Shu sababli bu funksiya juft ham emas, tog' ham emas. Demak arkosinus bilan arktangens juft ham emas, tog' ham emas. Mana bu ikkita funksiya birinchi va uchinchi funksiyalar tog' funksiyalar. Xo'p, eslatib o'tamiz, juft va tog' funksiyalarda birinchi sharti aniqlanish sohasi 0 nuqtaga nisbatan simmetrik bo'lishi kerak. Bu shart hammasida bajariladi. Mana har biri 0 nuqtaga nisbatan simmetrik. Lekin ikkinchi shart arksinus minus x minus arksinus x ga teng. Tog' funksiya shu sababli. Lekin arkosinus minus x bunga ham bunga ham teng emas. Demak, juft ham emas, tog' ham emas. Arktangens x uchun biz mana bu tenglikka egamiz, shuning uchun u bu funksiya tog' funksiya. Bu funksiya tog' ham emas, juft ham emas, chunki mana bu tengsizliklar bajariladi. Bulardan foydalanib endi biz quyidagi misollarni yechamiz. Va birinchi misol. Bu funksiya tog' funksiya, chunki x ning o'rniga minus x qo'ysak arksinus minus x taqsim 2 minusni arksinusni oldiga chiqarib yozishimiz mumkin. Mana birinchi tenglikka ko'ra minus arksinus x taqsim 2 ni hosil qilamiz. Demak bu funksiya tog' funksiya. Navbatdagi funksiya arktangens x kub. Ikkinchi misol. Bu funksiya ham tog' funksiya, chunki qaralayotgan bu yerdagi misollarning hammasida aniqlanish sohasi 0 nuqtaga nisbatan simmetrik, shu sababli birinchi shartni tekshirmayapmiz. Birdaniga ikkinchi shartni, juft va tog' funksiyalari uchun ikkinchi shartni tekshiryapmiz. Arktangens x ning o'rniga minus x yozamiz. Minus x ning kubi. Bu ham teng arktangens minus x ning kubi. Chunki minus x ning kubi minus x ning kubiga teng. Bu ham teng minus arktangens x kub. Chunki bu minusni xo'p, mana bu yerda kub ichkarida minus x kub. Mana bunday. Bu minusni arktangensni oldiga chiqarib yozishimiz mumkin. Demak shu sababli bu funksiya tog' funksiya.
Demek ikinci funksiyon tak funksiyonu ekan. Navbatdagi funksiya o juft ham emas, tak ham emas. Üçüncü funksiyon. Çünkü x oraya minus x yazsak. Minus 2x burada. Bu teyin pi minus. Arka kosinus 2x'ni hasıl kılarımız. Bu ifade. Arka kosinus 2x'ni hem teyemez. Minus arka kosinus 2x'ga ham teng emas. Shu sababli bu funksiya juft ham emas, tog' ham emas. Juft ham emas, tog' ham emas. Va buna bo'lsa funksiya arkosinus x kvadrat. To'rtinchi misol. Bu funksiya juft funksiya, chunki arkosinus minus x'nin kvadratı. Bir de kvadrat bölgeliği sebeple arkosin minus x'nin kvadratı x kvadrat buladı. Şu sebeple belirgen funksiyonun özünü hasıl kılalımız. Demek bu funksiyon juft funksiyonu. Arka tangens x funksiyonu. Yukarıda ayeti bittik. Arka tangens x funksiyonu. Juft ham emas, tok ham emas. Çünkü bu arka tangens minus x arka tangens x'ga ham teng emas. Minus arka tangens x'ga ham teng emas. Yani bu juft ham emas, tok ham emas.